payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning Hazrat Ali ga nasihatlari ikkinchi qism ro'za va sadaqa rasululloh sollallohu alayhi va sallam bunday dedilar ey ali kim ramazon ro'zasini haromdan va birovga tuhmat qilishdan saqlanib tutsa alloh undan rozi bo'ladi jannatni unga vojib qiladi ey ali kim ramazon ro'zasidan keyin shavvol oyida 6 kun ro'za tutsa alloh taolo unga yil bo'yi ro'za tutganlik savobini beradi rasululloh sollalohu alayhi va sallam bunday dedilar ey ali alloh taoloning vali qullari ning rahmati va rizvoniga faqat badan bilan ibodat qilganlar uchun erishganlari yo'q balki ilohiy rahmat va rizvonga sahiylik va dunyoga rag'batsizlik bilan yetishdilar sahiy alloh taologa uning <unimit> rahmatiga yaqin azobidan uzoq kishidir hasis alloh taolodan uning rahmatidan uzoq azobiga yaqin kishidir jannat eshigi ustida quyidagi yozuvni ko'rdim sen hasisga ota onasiga oq bo'lganga va gap tashuvchi kimsaga harom qilinding alloh taolo jannatni yaratgach jannat so'radi meni nega yaratding alloh aytdi seni sahiy va muttaqiylar uchun yaratdim rozi bo'ldim dedi jannat jahannam so'radi meni nega yaratding alloh taolo aytdi hasis va kibrlilar uchun yaratdim jahannam dedi ularning hisobini qilaman nafs xohishiga itoat qilganning joyi jahannamdir sahiyning qarg'ishiga uchrama sahiyning oyog'i toysa alloh taolo uni to'g'rilaydi. musulmonga ochiq ko'ngil bilan taom bergan kishiga alloh taolo ming ming savob yozadi ming ming gunohini o'chiradi va darajasini ming barobar ko'taradi o'zingga yaxshi ko'rganingni birodaring uchun ham yaxshi ko'r yaxshilikni chehrasi ochiq kishilardan izla mehmonga izzat ikrom ko'rsat mehmon o'z rizqi bilan birga keladi va xonadon ahlining gunohlarini olib ketadi rahmat farishtalari but va sanamlar bor uylarga ota onasiga oq bo'lgan kimsalar bor joyga va hech mehmon kelmaydigan xonadonlarga kirmaydilar safalachi bo'lsa ham yaxshilikni buyur safalachi kim ey allohning rasuli deya so'radilar hazrati ali roziyallohu anhu rasuli akram sollallohu alayhi vasallam aytdilar va'z qilib unga o'zi amal etmagan ogohlantirib o'zi saqlanmagan o'z gapirganlarga, unga gapirganga ham parvo qilmagan kimsadir yashirin berilgan sadaqa rabbingning g'azabini so'ndiradi baraka va mo'l rizq bo'yis bo'ladi sadaqani erta tongda ber baloni yerga tushmay qaytaradi sadaqani mulkning eng yaxshi narsalaridan ber haloldan qilingan bir luqma sadaqa haromdan qilingan ming mishol sadaqadan allohga sevimlidir o'lmasdan oldin bergan bir misqol sadaqang o'lganingdan keyin beriladigan ming misqol sadaqangdan afzal alloh taolo bunday marhamat qiladi ey makka kofirlari darhaqiqat biz sizlarni yaqinda voqea bo'ladigan azobdan ogohlantirdik u kunda har bir kishi o'zi qilib o'tgan narsani ya'ni barcha yaxshi yomon amallarni ko'rur naba surasi qirqinchi oyat o'lganlaringa sadaqa savobini hadiya qil alloh taolo tiriklarning sadaqalari savobidan o'liklarga yetkazuvchi farishtalar tayin qilgan o'liklar sadaqadan dunyoda sevinganlardan ziyoda sevinadilar va uni duo qilishadi ey ali allohga xolis amal qil alloh jalla jallaluhu faqat o'ziga xolis qilingan amalni qabul etadi alloh taolo aytadiki bas kim parvardigoriga ro'baro kelishdan umidvor bo'lsa u holda yaxshi amal qilsin va parvardigoriga bandalikda biron kimsani unga sherik qilmasin ya'ni barcha amallarini xolis alloh uchun qilsin kahf surasi bir yuz o'ninchi oyat keyingisi quron duo istig'for va boshqa zikrlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday dedilar ey ali azon va takbir orasida duo qil chunki bu duo qaytarilmaydi duo qilayotganingda qo'llaringni ko'kraging barobarida och qo'llaringni boshing ustiga boshingdan yuqoriga ko'tarma duo qilayotganingda o'ng qo'lingni ishora barmog'iga qarab duo qil boshqa birovlar namoz o'qiyotganida ovoz chiqarib qiroat qilma bunday qilish ularning namozlariga xalaqit beradi alloh taoloni tong otmasdan quyosh chiqmasdan va quyosh botmasdan oldin eslagan kishini alloh otash bilan azoblashdan hayo qiladi bomdod namozini ado qilganingdan so'ng quyosh chiqqunga qadar o'tir alloh jalla jalaluu bir haj va umra yoki bir qul ozod etish yohud alloh yo'lida bir dinor sadaqa qilish savobini beradi har kun 25 besh marta zikr qilgan kishini alloh taolo do'stlari qatoriga yozadi quyosh chiqmasdan va quyosh botmasdan oldin yuz marta takbir ya'ni allohu akbar aytgan kishiga alloh yuz obidning va alloh yo'lida mujohada etgan kishi savobini beradi va menga har kuni va har kecha yuz marta salovat aytganga shafoatim vojib bo'ladi ko'p istig'for aytish tavba qilganlar uchun qal'adir Assalomu alaykum ورحمه الله وبركاته